Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост, ikki мост пристань imiz tayyor bo'ldi. Adres Samarqand, Jomboyda. Kimga tayyor приступ lar kerak bo'lsa, наличие da tayyor приступ larimiz bor. Adres aytib o'tadigan bo'lsam, bu yoqdan kelishin Samarqand shahridan kelasizlar, Unzot Mazotda o'tgandan katta trassani ustida bu yoqqa o'tib ketsangizlar, Toshkentga o'tib ketasizlar. Mana bir мост, ikki мост приступ larimiz tayyor bo'ldi. Размер larini aytadigan bo'lsam, 14lik Nexi balon, amortizator ресор bo'ladi. Решётка lar bakvat qilib yasalgan, решётка lar olinib qo'yiladigan. Mana краска lar, laklar sepilgan. Yomg'irda qolsa ham zang ko'tarmaydi. Buni размер i 1.32 30, 9,5 million so'm. Ko'plab pulini ayting degan ekan. 1.32 30, 9,5 million so'm. Yana bitta приступ imiz, tagi пол variant, мокрый. Buni размер i 1.42 2.40, 15 lik Lasetti balon, amortizator ресор bo'ladi bundan ham. Buni narxi 9 million 800. Mana. Va aytib turganlarim ichida фаркоп установка lari, elektromontajlar ichida bo'ladi. Hamma narsasi. Kelasiz, taqib ketasiz. Yana bitta приступ imizga kelsak, 1.30 ga 2 metr, 14 lik Nexi balon, archa balonlar, mana balon holatlari. Швеллер da yasalgan, hammasi швеллер da yasalgan, решётка si olinib qo'yiladigan. Buning narxi 9 million so'm. Фаркоп установка lari ichida. Mana. Yana bitta приступ imizga kelsak, 1.5 ga 2.5, 15 lik Lasetti balon, bir мост li. Bu ham швеллер da yasalgan. Buni narxi 9,5 million so'm, фаркоп установка lari ichida. Mana oldi taraflari, baloni holatlari. Mana. Bu приступ imizga kelsak, 1.60 2.60, 15 lik Lasetti balon, решётка lar olinib qo'yiladigan, qo'y, mol chiqib ketmaydigan qilib taxlab berganmiz. Buni Sirdaryoga taxlab berdik. Qo'y, mol bilan shug'ullanadigan chorvachi akamizga taxlab berdik. Швеллер da yasalgan. Buni narxi 14 million so'm. Mana shu turishi. Tenti bo'lsa, hammasiga 1 million 1 million qo'shiladi. Mana. Tayyor приступ lar bor. Telefon nomerlariga kelsak, 94 dan 119 40 90, 99 lik 588 72 52, mana. Mana shu nomerlar ishlab turadi. Bemalol заказ qilaverasizlar. Наличие da tayyor приступ larimiz bor. Adres Samarqand, Jomboy, mana. Katta trassani ustida.